Ana bo'ldi. Hammaga salom sizlar bilan bu videoda Shohruxxonni Salom Sevgi degan musiqasini mana shu gitarada chalishni o'rganamiz. Bu juda ham oson. Faqat videoni boshlashdan oldin sizlardan kichkina iltimosim bor. Ya'ni mana videoga bitta like bosib qo'ying, juda ham xursand bo'laman. Sababi qancha videoyimizda likeimiz ko'paysa, shuncha bizning YouTube obunamiz ko'proq odamga tavsiya qiladi. Va yana yangiligim bor, sizlar uchun shaxsan sizlar uchun Telegram guruhi ochib qo'ydim. O'sha Telegram guruhiga qo'shilib qo'yinglar. O'sha yerda biz sizlar bilan birga gitara tanlashni o'rganamiz. Ssilkasi videoni izohda. Kelib bitta narsaga kelishib olamiz. Men iloji boricha mana bu yerga akkordlar rasmini bu safar umuman qo'yib bormayman, chunki montaj vaqtida menga ko'p vaqt olyapti. Kelaylik ko'proq video darsiga qo'yaman, faqat montaj kamroq. Ya'ni akkordlar rasmini qo'ymayman. Hozir sizlarga kichkina qilib chalib beraman akkordlarini. To'rtta dona akkorddan, to'rtta dona akkorddan iborat ashula. Bar hosilaga akkordlar nomini aytganimdan tushunmaysizlar. Keldi, men sizlarga har birtasini bosib-bosib sekin tushuntiraman. O'zingizlar videoni to'xtatib yoki qisqacha qilib sekinlashtirib ko'ra olasizlar. Birinchi akkordimiz barida boshlanadi. Aytmoqchi bo'lganim, bu men hosilaga original tonalnistdagi akkordlarni o'rgatyapman. Originalda qanaqa aytilgan bo'lsa, xuddi shu akkordlar. Shuning uchun ozgincha qiynalasizlar barelada olishda. Ya'ni birinchi barreni qo'yadigan joyimiz 4-chi vaqt 1 2 3 4. Mana mana shu 4-chi vaqtga birinchi barremiz hamma simlarni yopamiz. I keyin mana bu barmog'imiz bilan 6-chi simni 4-chi simiga qo'yamiz. 6-chi latni 4-chi simiga i mana barmog'imizni 3-chi latni 6-chi latiga, 3-chi simni 6-chi latiga, uzr, adashib ketdimman. I mana bu kichkina barmoqchamizni 2-chi simni 6-chi latiga. Ya'ni manaqa bo'ladi. Mana bu barini qo'shib ushlab turib, mana shu 3 ta akkord olamiz. Bu re bemol majör. I keyin xuddi shu oson akkord, mana mashina bitta yonga suramiz. Mana do majör. Kelib qaytarib olamiz mana shu ikkita narsani o'zini. 4-chi latga ham bari qo'ydik, mana hammasini yopdik. Tak, 4-chi sim 6-chi lat, 3-chi sim 6-chi lat va 2-chi sim 6-chi lat. Bu birinchi akkordimiz. Ikkinchi akkordimiz xuddi shuni bitta suramiz mana. Bitta sakradim mana mana bu yoqqa. Bu do major bizda. I bundan keyin oddiy fa minor akkordimiz bari birinchi lat i mana bu barmog'imiz bilan, mana bu barmog'imiz bilan 5-chi simni 3-chi latiga, mana 3-chi lat. I mana bu barmog'imiz bilan 4-chi simni 3-chi latiga aniq bo'ladi. I bari mana bu yoqqa, bu yoqqa. Bu 3-chi akkordimiz. Keldi qaytarib olamiz. I 4-chi akkordimiz xuddi mana bunaqa o'shaganimiz bor-ku. Mana o'shada o'shadik-ku ikkita akkordda. Xuddi shuni faqat 6-chi latga qo'yamiz mana 6-chi latga bari i boyiga mana anaqamiz akkordimiz. Ya'ni buni ham o'rgatib ketaman. Mana 6-chi latga hammasini yopdik. Bu barmog'imiz bilan tak bu 6 bo'lsa 7 8. 8-chi latni 4-chi simni 8-chi latiga i bu barmog'imiz bilan 3-chi simni 8-chi latiga i bu barmog'imiz bilan kichkina barmog'imiz bilan 2-chi simni 8-chi latiga. Ya'ni mana bo'ladi. Mana uchtasi i bare. Bo'ldi, mana shu 4 ta dona akkord. Ya'ni mana qilib o'tdi. Xo'p, o'ng qo'limizda mana bunaqa narsa ketadi, bizda ko'rasizlar. Beri bor. Mana shu 4 ta barmog'imizni faqat almashadi. Bosh barmoq, ko'rsatkich i mana bu.
chiamarlo. Vediamo. Dan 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 dan. Ma corti ma ce non la sele. Dan dan. Cordile. Ibane cincia cortiem. Ibane cincia cortiem. Tutto cincia cortiem. Chiamo una cosa se vuole. Telegram grupimizga qo'shilinglar. Tekin, absolyutn tekin o'sha yerda sizlarga bo'yi bilan chalishni o'rgataman. Mana mana shunaqa video darsli bizda bo'ldi. Men o'ylaymanki, sizlarga bu juda ham foydali bo'ldi. Musiqani qo'ymasdan chaldim, chunki musiqani qo'ysam bizaga afterski prova deb bank kelishi mumkin, spam berib yuboradi, shuning uchun bizaga u narsa kerak emas. O'ylaymanki, sizlarga foydali bo'ldi. Hammaga rahmat. Kommentariyada keyingi safar qaysi musiqani gitara chalishni o'rgatishimizni yozib qoldirishingiz mumkin. Hammaga xayr.